Murad Buildings kompaniyasi Toshkent shahridagi Cambridge Residence turar joy majmuasining ochilish marosimiga tayyorgarlik ko'rmoqda. Shaharchada bir nechta turar joy binolari, maxsus avtoturargoh, ko'ngilochar markazi, maktab va bog'cha quriladi. Sifatli ta'lim tizimini taqdim etish uchun Murad Buildings kompaniyasi CIS Education Group bilan hamkorlik to'g'risidagi bitimni imzoladi. Mazkur xalqaro ta'lim tarmog'i Cambridge Assessment International Education tomonidan akkreditatsiya qilingan va u Cambridge universiteti tarkibiga kiradi. Murad Buildings asoschisi va rahbari Murod Nazarovning so'zlariga ko'ra, innovatsion ta'lim majmuasi 540 nafar o'quvchiga mo'ljallangan maktab va 200 nafar bola tarbiyalanadigan bog'chadan iborat bo'ladi. Maktabda britaniyalik pedagoglar dars beradi. Bu kabi xalqaro maktablar faol ravishda qo'shni va hamjamiyatlarni ta'lim muassasasining noyob hayotiga jalb qiladi. Qo'shma bayram va tadbirlar, ota-onalar uchun ma'ruzalar, sport musobaqalarining o'tkazilishi hamda chet tillarini o'rganish tufayli turar joy majmuasi oilalar istiqomat qilishi uchun qulay joyga aylanadi. Chunki bu yerda barcha ijtimoiy infratuzilma yaratiladi. 2018-yilda shahar ichidagi shaharcha, ya'ni uylarimizda yashaydigan mijozlarimiz uchun yoki bo'lmasa umuman O'zbekiston uchun qulaylik yaratadigan savdo, maishiy xizmat muassasalaridan tashqari Sofia Park degan bir katta loyihaga qo'l urganmiz. Lekin shu loyihaga endi qo'l urganimizda bizga mana shu Cambridge International School degan xalqaro maktab vakillari murojaat qilib, mana shu loyihamizda hamkorlik qilish istagini bildirishdi. Biz ham javoban Cambridge International School bilan birgalikda ishlashga kelishdik. Barcha qolgan shu uy-joy, tijoriy komplekslar yoki sport muassasalari ham mana shu maktabni atrofida qurilgani uchun butun mana shu majmuamizni ham nomini Sofia Parkdan Cambridge shaharchasi degan nom berdik. Toshkentdagi maktabimizda 2 yoshdan 18 yoshgacha bolalar uchun xalqaro Britaniya o'quv dasturi taqdim etiladi. O'quvchilar Cambridge ta'lim dasturi bo'yicha imtihon topshiradi. Mazkur dastur tarbiyalanuvchilarni maktab, universitet va kelgusi kasbiy faoliyatlarida yuqori natijalarga erishishi uchun zarur ko'nikmalar bilan ta'minlaydi. Biz Murad Buildings kompaniyasi bilan hamkorlik qilishdan minnatdormiz, chunki unda ishlaydigan xodimlar bolalar uchun qulay sharoitlar yaratishga katta e'tibor bermoqda. Bu eng asosiysidir. Maktabda barcha ilmiy yo'nalishlar bo'yicha ilg'or tadqiqot laboratoriyalari, muhandislik laboratoriyasi, oshpazlik studiyasi, media xonalar va robototexnika markazi mavjud. Barcha o'quv asbob-uskunalari esa Germaniya, Finlandiya, Shvetsiya va Buyuk Britaniyadan olib kelingan. Ma'lumotlarga ko'ra, maktab may oyida foydalanish uchun tayyor bo'ladi va shu oyning o'zida ochiq eshiklar kunini o'tkazish rejalashtirilmoqda. Mazkur maktabga o'z farzandlarini joylashtirgan ota-onalar esa maktabda yaratilgan sharoitlar bilan shaxsan tanishishlari mumkin.